Bugungi kunda kriptovalyuta, bitcoin, virtual pullar aynan dunyo moliya siyosatidagi muomalada bo'lgan asosiy valyutalar qatorida ushbu iboralar ham tez-tez qo'llanilishi an'anaga aylandi. Bugungi video darsda dunyo valyuta siyosatidagi yangiliklar va ularning o'ziga xosliklari haqida bo'ladi. Dastlab bugun dunyo moliya olamida uchrayotgan kriptovalyutalar haqida ma'lumot bermoqchiman. Kriptovalyutalar hozirgi kunda jahon moliya tizimida jadallik va rivojlanib borayotgan yangi bir innovatsion yangilik hisoblanadi. Endi bu kriptovalyutalarni mohiyati, uni nima ekanligi haqida so'z yuritganda, uni birinchi navbatda ikkita jihatiga e'tibor qaratish kerak. Birinchi jihat uni tashqi jihati, ikkinchi jihat esa uni ichki jihatlaridir. Tashqi jihatlari bu kriptovalyutalar haqida umumiy tasavvur hosil qilishga imkon bersa, ichki jihatlari uni ishlash mexanizmi, prinsiplar to'g'risida batafsil ma'lumot beradi. Umuman olganda kriptovalyutalar boshqa valyutalar singari tovar va xizmatlarni sotib olish uchun ayirboshlash vositasi, to'lov vositasi, muomala vositasi sifatida ishlatilib kelinmoqda. Ko'pgina bu tizimning ishtirokchilari ushbu kriptovalyutalarga bir qator mehmonxonalardan joylar buyurdirmoqdalar yoki bir ma'lum bir mahsulotni sotib olmoqdalar. Endi shu bilan birga ushbu kriptovalyutalar hozirgi kunda dunyo moliya bozorlarida, valyuta bozorlarida bir qator investorlar tomonidan investitsion obyekt sifatida foydalanmoqdalar. Bu nima degani? Kriptovalyutalarga yo'naltirilgan mablag'lar kriptovalyuta narxining oshishi hisobiga ko'riladigan foydani ko'zlaydi. Bu esa uning moliyaviy aktiv sifatida foydalanilayotganligini ham ko'rsatib beradi. Lekin hozirgi kunda hali dunyo iqtisodchilari buni moliyaviy aktivmi yoki pulmi degan yagona bir to'xtamga kelinmagan. Ammo pul sifatida jadallik va rivojlanib bormoqda. Endi buni pulmi deb va boshqa pullar bilan qanday deydigan bo'lsak, albatta buni pul evolyutsiyasiga biroz to'xtalib o'tishimiz kerak. Siz bilan bizga ma'lumki, pullar dastlab tovar ko'rinishida shakllandi. Undan keyin tovar ko'rinishi shakli metal pullar vujudga keldi. Ammo metallarning qisqarib ketishi, kamayishi, dunyo iqtisodiyotining jadallik va rivojlanishi natijasida metallarning kamayish hisobiga qog'oz pullar vujudga keldi. Qog'oz pullar ham, metal pullar ham moddiy ko'rinishga ega, ammo qog'oz pullarda ichki qiymat mavjud emas. Keyinchalik bank tizimining rivojlanishi natijasida banklardagi depozitlar ham, hisob raqamingizdagi mavjud bo'lgan pullar to'lov vositasi sifatida foydalanila boshladi. Va biz bilamizki, ko'pgina korxona tashkilotlar hisob raqamidan pul ko'chiradilar. Siz bilan biz plastik kartochkamizdagi mablag'lar orqali to'lovlarni amalga oshiramiz. Bular ham demak pulning keyingi shakli hisoblanadi. Ammo hozirgi kunda o'tgan asrning oxirlarida bizga ma'lumki, internet tarmog'i juda rivojlandi va hozirgi 21-asrda internetdan foydalanadigan foydalanuvchilar ortib ketdi. Internetdan foydalanmaydigan shaxslar deyarli qolmadi. Shu sababdan dunyoda yangi bir dunyo hosil bo'ldi desak bo'ladi. Bu raqamli dunyo. Bu raqamli dunyoda masalan elektron hukumat, elektron tijorat, elektron banklar va hokazo ko'rinishdagi elektron olam vujudga keldi. Endi sizlar tasavvur qiling, bu olamda ham albatta o'zining elektron pullari bo'lishi kerak. Pulsiz bu olamni tasavvur qilib bo'lmaydi. Virtual olamdagi virtual pullardir. Shuning uchun ham hozirgi kunda raqamli pullar vujudga keldi. Raqamli pullar hozirgi kunda ikki tur bor. Birinchisi, bular elektron, ya'ni markaziy bank tomonidan chiqarilayotgan pullar hisoblanadi. Ikkinchi turi esa xususiy shaxslar tomonidan muomalaga kiritilayotgan virtual pullardir. Shu o'rinda savol tug'ilishi mumkin. Virtual pullar degani o'zi nimani tushunish kerak? Endi virtual pullarni mohiyatiga yetib borish uchun virtual pul tizimiga e'tibor qaratish kerak. Virtual pul tizimi 3 ta komponentdan iborat bo'lib, umuman olganda har qanday pul tizimi 3 ta komponentdan iborat. Bular birinchisi pullarni muomalaga kiritish, ya'ni investitsiya qilish. Ikkinchisi uni qaytarib olish. Uchinchisi pullarni bir shaxsdan ikkinchi shaxsga o'tkazish jarayoni va ularni o'tkazish jarayonidagi tartib-qoidalar. Mana shu 3 ta komponent markazlashgan tartibda amalga oshsa, markazlashgan virtual pullar hisoblanadi. Endi markazlashmagan tur ham borki, bu 3 ta komponent, ya'ni uni chiqarish, tasdiqlash, hisob-kitoblarni amalga oshirish barchasi mana shu tizimning ishtirokchilari o'zlari tomonidan amalga oshiriladi. Shuning uchun ham bu tizimni markazlashmagan tizim deyiladi. Markazlashgan deganda bir bank ikkinchi bankning mijoziga pul ko'chiradigan bo'lsa, markaziy bank bu yerda aralashadi, ya'ni mijoz bankka topshiriqnoma beradi, bank esa markaziy bankka topshiriqnoma beradi. Markaziy bank keyin ikkinchi bankka topshiriqnoma beradi va bu shaxsning hisobiga pul kiradi. Virtual tizimda ham xuddi shu jarayon amalga oshadi, faqat bitta bugun ishtirok etadi. Endi markazlashmagan tizimda bu jarayonlar hammaga ko'rinadi. Bu yerda barcha ishtirokchilarda elektron hamyonlar, hisob raqamidagi mablag'lar to'g'risida barcha ma'lumotlar bo'ladi va to'g'ridan to'g'ri misol uchun A shaxsdan B shaxsga to'g'ridan to'g'ri ko'chirilishi mumkin.
Bu markazlashmagan tizim mana shunday amalga oshiriladi. Bu yerda asosiy hisob-kitoblarning haqqoniyligi va betakrorligini ta'minlovchi tizim bu kriptografiya deb ataladi. Kriptografiya nima? Kriptografiya bu maxsus algoritm hisoblanadi va bu yerda chuqur matematik amaliyotlar tagida yotadi. Statistik va ehtimollarga asoslangan bir chuqur matematik hisob-kitoblarga asoslangan tizim hisoblanadi. Mana shu bu yerda minerlar deb ataladi. Shu ishtirokchilardan kim uni tushunsa, ular tasdiqlab beradi. Shuning uchun ham bu yerda markaziy bo'g'inga ehtiyoj sezilmaydi. Endi kriptovalyutalarning mohiyati to'g'risida batafsilroq tushuncha beradigan bo'lsak, kriptovalyutalarning mohiyatiga kirib boradigan bo'lsak, kriptovalyuta tizimidagi ba'zi bir tushunchalarga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Bu birinchi navbatda kriptovalyutalarda ledger degan tushuncha mavjud. Ledger bizning tilimizda register ma'nosini beradi. Ya'ni barcha elektron hamyonlarda mavjud bo'lgan pullarning qoldiqlari barchaga ko'rinadi. Demak, mana shunday jarayonlar ledger deb ataladi va yana bir nomlanishi bloklar ham deb ataladi va bu tizim blockchain deyiladi. Ya'ni hammada buni bo'lishi taqsimlangan register deb ham atalmoqda hozirgi kunda va bu jadallik bilan rivojlanib bormoqda. Endi yana bir narsa mining deb minerlarda yuqorida nomlab ketdik. Mining so'zi hisob-kitoblarning haqqoniyligini ta'minlovchi jarayon hisoblanadi va buni qilayotgan shaxslar minerlar deb ataladi. Shu o'rinda bir savol, minerlar kim tomonidan belgilanadi va qanday erishiladi? Minerlikka erishish uchun ikkita talab qo'yiladi. Birinchi navbatda siz miner bo'lish uchun maxsus kompyuter jihozlariga ega bo'lishingiz kerak va u kompyuter jihozlari maxsus kompyuter dasturlari bilan ta'minlangan bo'lishi kerak. Va mana shu dasturlar orqali siz tizimga kirasiz va dasturlar barcha axborot o'tkazilganda siz bilan bizga ma'lumki, kriptografiyada shifrlar jo'natiladi va ma'lum bir raqamlar ketma-ketligi hosil bo'ladi. Mana shu raqamlar ketma-ketligi to'g'ri amalga oshirilganligini tekshirish kerak. Bu proof of work, ya'ni ishingni isbotla degan jarayon. Mana shu orqali ular demak jarayonni tasdiqlab beradilar. Bu mining jarayoni hisoblanadi. Mining jarayonida qurilmalar 24 soat mobaynida internet tarmog'idan uzilmasligi kerak. Agar uzilib qoladigan bo'lsa, mining jarayoni to'xtaydi. Agar uning yana bir jarayoni borki, tarmoqdagi uskunalar juda tez qizib ketadi va uni sovutish tizimiga katta e'tibor qaratiladi. Sovutish jarayonida bu biroz elektr energiyasini talab qiladi. Hozirgi kunda nisbatan yuqori bo'lgan eng ommalashgan turlardan biri bu Bitcoin tizimi hisoblanadi. Ana shu Bitcoin tizimida qanday ishlaydi va bu jarayonga to'xtalib o'tsa. Bitcoin tizimi bu boshqa kriptovalyutalar singari bir virtual olam hisoblanadi va bu olamda ishtirokchilar mavjud hisoblanadi. Istalgan har kim ishtirokchi bo'lishi mumkin. Unga siz ham biz ham misol uchun Bitcoin tizimida elektron hamyon ochib, uni a'zosi bo'lishimiz mumkin. Endi bu yerda elektron hamyonda Bitcoin bo'lgan shaxs boshqa shaxsga pul ko'chirayotgan bo'lsa, tovar olayotganda yoki qarz berayotganda va hokazolarda mana shu sharoitda u mablag'ni o'tkazib beradi. Mablag'ni o'tkazganligi, misol uchun A shaxs B shaxsga pul o'tkazsa, bu axborot tizimining barcha ishtirokchilarida ko'rinadi va bu o'tkazganligi qolgan ikkinchi usul nima bo'ladi? Ikkinchi tartib bu minerlar uniki tasdiqlab berishlari kerak. Minerlar uni tasdiqlagandan so'ng tasdiqlash jarayoni yuqorida aytib o'tdik, murakkab matematik amaliyotni amalga oshirish hisoblanadi. Bu boshqa minerlar ham xuddi shu ishni qilayotgan hisoblanadi. Lekin kim birinchi bo'lib bu narsaning yechimini topsa, u qolgan minerlarga ham bu narsaning yechimini oshkor qiladi va qolgan minerlar uni tasdiqlab berishi kerak bo'ladi. Shu tasdiqlangandan so'ng bu tranzaksiya amalga oshirilgan hisoblanadi. Bitcoin tizimidagi muhit shu tartibda ishlaydi. Kriptovalyutasida mavzuni davom ettiramiz, zero mavzu juda ham keng mavzu. Kriptovalyutalarni nimalarga ishlatish mumkin, uni qaysi bir jihatlaridan foydalanish mumkinligi haqida yuqorida to'xtalib o'tdik. Oldi-sotdi maqsadlarida qarz berish mumkin. Oddiy valyutadan qanday foydalansak, kriptovalyutadan ham xuddi shunday foydalanishimiz mumkin. Faqat internet tarmog'i orqali. Lekin ularni qayerdan olish mumkin? Mavzu boshidan biz virtual olam deb gapirib kelmoqdamiz. Haqiqatan ham kriptovalyutalar o'zi bir olam. Ular virtual olam, moddiy ko'rinishga ega emas, faqat nomoddiy ko'rinishga ega. Endi ularga qanday egalik qilasiz? Uning uchun biz har qanday narsaga egalik qilishning manbai nima hisoblanadi? Albatta uni sotib olish kerak, lekin sotib olish uchun rasmiy pullarni qanday qilib unga ayirboshlamaysiz? Bu mana siz tasavvur qiling, haqiqiy dunyo bizda mavjud dunyo, ya'ni bir esa virtual dunyo. Endi siz virtual olamdagi Bitcoinni bizdagi mavjud dunyoda sotib olishingiz kerak. Buning uchun o'rtadagi vositachilar kerak bo'ladi. Hozirgi kunda maxsus elektron platformalar mavjud bo'lib, bularning soni ko'p. Misol uchun Coinbase, Bitstamp, Bitnex va hokazolar bunga misol bo'la oladi. Hozirgi kunda kriptovalyutalarning necha xil turi bor.
kriptovalyutalarning hozirgi kunda soni 1542 dan tashkil qiladi. Ularning eng rivojlangani bu Bitcoin hisoblanadi. Mana misol uchun kriptovalyutalar bozoriga qaraydigan bo'lsak, kriptovalyutalar 1542 ta turi. Bular mana misol uchun Bitcoin, Ethereum, Monero, Bitcoin Cash, Litecoin, Ripple va hokazolar bular bu kriptovalyutalarga misol bo'la oladi. Kriptovalyutalar dunyo valyutasi ulushidagi o'rni 500 milliard dollarni tashkil qiladi. Bundan 183 milliardi Bitcoinga to'g'ri keladi. 500 milliarddan 183 milliard dollar albatta eng asosiysi hisoblanadi. Endi buni qanday olasiz? Bank hisob raqamingizdan siz Swift orqali masalan bank hisob raqami olishingiz mumkin. Siz biror bir bankda hisob raqam ochishingiz kerak bo'ladi. Misol uchun AQSh dollarida hisob raqam ochasiz, u yerga AQSh dollarini qo'yasiz. Undan keyin qiladigan ishingiz, misol uchun Coinbase kabi elektron platformada ikkita turda hamyon ochasiz. Birinchisi elektron hamyon, biri misol uchun AQSh dollarida, ikkinchisi Bitcoinda. Undan keyin bankdagi hisob raqamingizdan Coinbase'dagi hisob raqamingizga AQSh dollarini o'tkazasiz. Misol uchun 10 ming dollar o'tkazasiz. Undan so'ng 10 ming dollarni o'tkazganingizdan so'ng sizga u Coinbase elektron platformasi AQSh dollaridagi elektron hamyoningizda dollar hosil qiladi. Undan keyin siz unga Bitcoin sotib olasiz. Bitcoin sotib olganingizdan keyin sizda Bitcoindagi elektron hamyoningizda Bitcoin hosil bo'ladi. Endi u Bitcoin bilan xohlagan ishingizni qilishingiz mumkin. Boya aytganimizdek tovarlar sotib olishingiz mumkin. Google'dan mahsulotlar sotib olishingiz mumkin. Microsoftdan misol uchun dasturlar sotib olishingiz mumkin. Apple'dan maxsus ilovalar va hokazolar bunga misol bo'la oladi. Faqat buning uchun korporatsiyalar, elektron do'konlar bu tizimga kirgan bo'lish kerak va bu kriptovalyutalarni ular to'lov vositasi sifatida qabul qilishgan va o'zlarining mahsulotlarini shu valyutalarga taklif qilgan bo'lishlari kerak. AQSh dollarini, yevroni yoxud o'sha boshqa mamlakat pul birliklarini qiymati bo'ladi. Kriptovalyutalarning hozirgi qiymati necha AQSh dollari tashkil qiladi va mana shu qiymatni kim belgilaydi? Agar kriptovalyutalar bozorida hozirgi kunda jami kriptovalyutalarning barcha bozor qiymati 5.4 milliard AQSh dollarini tashkil qiladi. Endi bularning narxiga keladigan bo'lsak, eng qimmati misol uchun Bitcoin. Hozirda 10.858 dollarni tashkil qiladi bir Bitcoin. Misol uchun The Market kriptovalyutasida umuman qiymat mavjud emas. Bu hali oldin sotib qilinmayapti, narxi aniqlanmagan. Endi buni narxini kim belgilaydi deb aytishingiz mumkin. Barcha bozorlar kabi har qanday bozor iqtisodiyoti sharoitida har qanday tovarning narxini unga bo'lgan talab va taklif belgilab beradi. Bu yerda agar talab oshadigan bo'lsa, narxi oshadi, agar talab tushib ketadigan bo'lsa, narxi tushib ketadi. Endi uning narxi va bozor qiymati bir xil tarzda dinamik ko'rsatkich bilan boradi. Bu juda ham tebranuvchan valyuta. 2017-yil boshlarida 1000 dollar tashkil qilgan bo'lsa, 2017-yilning oxiriga kelib 21000 dollargacha chiqib ketdi va yana u tushishni boshladi. Talab va taklifning o'zgarishi bunga asosiy sabab hisoblanadi. Endi bunga ko'p omillar ta'sir qilishi mumkin, lekin bu kriptovalyutalarga ko'proq tashqi omillar ta'sir qilmoqda. Kriptovalyutalarning o'ziga xos salbiy va ijobiy tomonlari mavjud. Demak, salbiy va ijobiy taraflari haqida gapirib o'tamiz. Har qanday yangilik singari har qanday narsada ijobiy va salbiy taraflar bo'ladi. Endi ijobiy taraflari yuqorida aytib o'tganimizdek markaziy bo'g'inga ega emas, chegara bilmas hisob kitoblarni amalga oshirish mumkin. Undan tashqari tranzaksiyon xarajatlari ancha past hisoblanadi va anonim tarzda amalga oshiriladi. Bu ularning plus tomoni hisoblanadi. Endi salbiy taraflarga asosiy e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu ikkita tarafga ta'sir ko'rsatadi. Bu bozor ishtirokchilariga bo'lsa, bu bir tarafdan bo'lsa, ikkinchi tarafdan bo'lsa, nazorat organlariga ham bir qator noqulayliklar tug'diradi. Birinchidan, bu yerda haykallik hujumlar mavjud. Har qanday virtual olam singari bu yerda ham internet tarmog'i ishlaganligi uchun haykallik hujumlari bo'lib turadi. Mana shu haykallik hujumlardan himoyalanmagan, qanday tartibda himoyalanmagan? Misol uchun, biror bir elektron platformada elektron hamyoningizni mablag'lar agar o'g'irlanadigan bo'lsa, biror haker hujum qilib bu mablag'ingizni ishlatib qo'yadigan bo'lsa, bu mablag'ingizni ishlatib qo'yilganligi to'g'risida hech kimga arz qila olmaysiz. Sababi u pul sizniki ekanligini isbotlay olmaysiz. Chunki bu anonim tarzda amalga oshiriladi. Siz u yerga psevdonim, ya'ni taxallus bilan kirib borgansiz. Oy, quyosh deganda, misol uchun har qanday raqamlar ketmaganligini qo'yib, siz bu tizimga kirib borgansiz. U pul, ya'ni elektron hamyon sizniki ekanligini isbotlay olmaysiz. Undan tashqari investorlarga ham bir qancha noqulayliklar tug'diradi, chunki uni kelajagi hali mavhum bo'lib turibdi. Ya'ni misol uchun 2017-yil yoz oylarida Xitoyda bu kriptovalyutalardan foydalanish moliya muassasalari uchun taqiqlandi. Moliya muassasalari uchun taqiqlanganda esa kriptovalyutalarning keskin ravishda narxini tushishiga olib keldi. Endi bu degani nima degani? Demak, shu jarayon ketma-ket davom etadigan bo'lsa, buni kelajak mavhum bo'lib qoladi. Shuning uchun ham investorlar kriptovalyutaning tebranishidan jiddiy zarar ko'rishlari mumkin. Endi yana bir
buni kamchilik tarafi bu yerda boya aytib o'tganimizdek soliqlar nazarda tutiladi. Soliq jihatdan shunga e'tibor qaratish kerakki, bu yerdagi tizimni nazorat qilish imkonsiz bo'lgani uchun ham soliqlardan qochish imkonini beradi. Ba'zi bir nopok ishtirokchilar soliqlardan qochish maqsadida ushbu kriptovalyutalar bilan hisob-kitob qilishlari mumkin. Masalan, xakerlik hujumlariga misol keltiradigan bo'lsak, Amerika Qo'shma Shtatlarida bu jarayon bo'lgan. Haqiqatan ham bir elektron platformada xakerlik hujumi bo'lib, juda ko'pchilik o'zini elektron hamyonidagi mablag'lardan ayrilib qolgan, lekin hech kimga bu bo'yicha arz qilish imkoniyati yo'q, chunki qonunchilik bilan hali tartibga solinmagan. Kriptovalyutaning pul muomalasiga ta'siri qanday? To'g'ridan to'g'ri ta'siri bormi? Albatta, endi kriptovalyutalarning pul muomalasiga ta'siri bor. Faqat bu ta'sir hozirda juda ham sezilarli emas. Sababi bu kriptovalyutalar dunyodagi jami qiymat 500 milliard dollarni tashkil qiladi. Lekin agar dunyo jamiyatidagi barcha pullarni hisobga oladigan bo'lsak, bu trillionlab dollarni tashkil qiladi. Birgina Amerika Qo'shma Shtatlarining o'zida 1.16 trillion naqd AQSh dollari muomalada, naqdsiz shakldagilarini hisobga olmagandi. Shuning uchun ham lekin kelajakda albatta bu pul muomalasiga ta'sir ko'rsatadi. Nimaga? Chunki bu markazlashmagan tartibda amalga oshadi. Undagi jarayonlar markaziy bo'lgan tartibga sola olmaydi. Bu degani bizda hozirgi kunda markaziy bank, boshqa turli davlatlarda ham pul muomalasini markaziy bank tartibga soladi. Ya'ni pul muomalasini tartibga solish orqali nafaqat iqtisodiyotni tartibga solish mumkin. Pulni iqtisodiyotga agar ko'p kiritadigan bo'lsak, inflyatsiya oshishi mumkin. Kamaytirsak, inflyatsiya jilovlanadi. Foiz stavkalariga ham xuddi shunday ta'sir ko'rsatadi. Lekin bu yerda bu jarayonni amalga oshirishning imkoniyati yo'q. Mana shu jihatdan kriptovalyutaning ustunligi bir qator seziladi. Shuning uchun ham bu kriptovalyutalarni hozirgi kunda dunyoda agar qaraydigan bo'lsak, ko'pgina markaziy bank xodimlari buni ijobiy qabul qilishmaydi. O'zlariga bir raqobat sifatida, o'zlariga bir qiyinchilik sifatida qarashadi. Bizning mamlakatimizda ham kriptovalyutaga bo'lgan ehtiyoj va bu jarayonga qanday qaralmoqda? Bizning mamlakatimizda misolda oladigan bo'lsak, albatta iqtisodiyotimizda kriptovalyuta desak torroq bo'lib qoladi, lekin elektron raqamli valyutalarga ehtiyoj bor. Chunki bizda ham elektron tijorat rivojlanib bormoqda. Bizning ko'pgina mahalliy aholimiz, xalqimiz vakillari dunyoda barcha davlatlarda internet orqali mahsulotlar sotib olmoqdalar. Mana shu jarayonda ular konvertatsiya jarayoniga duch keladilar. Muammo nimada? Muammo konvertatsiya biroz xarajat talab qiladi. Bu chunki sotib olgan paytingiz hisob raqamini ochasiz, uni boshqa davlatga jo'natasiz. Bu esa o'rtadagi banklarning hammasi xizmat haqi oladi. Va lekin bu jarayonda esa to'g'ridan to'g'ri hisob-kitob qilish mumkin bo'ladi. Shu jihatdan ehtiyoj bor. Lekin meni nuqtai nazarimda hozirgi rivojlanish bosqichimizda markaziy bankning elektron pullarini chiqarishni maqsadga muvofiq deb bilamiz, chunki bu raqamli pullarni hali xalq ehtiyoji uchun chiqarish kerak, lekin uni albatta tartibga ham solish kerak. Tartibga solishda esa markaziy bankdan ko'ra bir imkoniyati keng, salohiyati bor, shunga imkoni bor tashkilotni topish qiyin albatta. Bizning mamlakatimizda ehtiyoj bor, faqat ehtiyojni virtual pullarga desak kamroq bo'lib qoladi. Jamiki elektron pullarga ehtiyoj bor. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimga a'zo bo'ling. Videoga like bosing, fikr mulohazalaringiz bo'lsa yozib qo'yavering.